Güzel kızlar, vallahi şunda ısıp kitip bardu. Çokum ballarınlar şepkişler bilen epi yermen dep oyulduğunlar deyme. Aldan qitim çıkargan şepkişlerlerim asas jihatın tükek ketken. Bügenmiş yanılıq kiyim-kecheklerimge moslaştırıp durup, her xil oğallarımızdan ve kızlarımızdan pusma, şläpä, şepkilerden ekeldim kızlar. Bu aldı taraftan aptap nurunu tosalaydı kızlar. Keyin taraftan torlu qalat boyunca çıkıdı asasen emisi. Ballarımız gamda bütün tosu vesekmi bulmaydı emas mı kızlar? Şoňalaşqa torlu qalat şepkilerimizde mal geldi. Şunçalik çıraylı qalati çıkıdı. Ballarımızdan beşinim telt ötmeydi, kız da ötmeydi. Şunda yumşak qalati çıkıdı ucuma kızlar. Ma nusqalar asas jihatdan 3 aydan yuqori ballarımızdan tatib mas keldigan nusqalar üzanlarning yaqtirishonlarga asosan zakaz tushsanlar bo'ldi. Mana qizlar mayana o'g'allarımızdan, qizlarimizdan har xil halatdagi shepkilari, ishlaplari shunchalik chiroyli qalat bo'yicha chiqdi ucuma. Endi maqili 6 aydan yuqori ballarımızga mas keldi. Har xil ranglar bor, cho'ng kichikligini yon tarafdan o'zimiz tanishib qila olamiz qizlar. Hisob ma nusqa 4 xil rang bo'yicha chiqdi. Başqa nusqalarımız shunchalik chiroyli qalati chiqdi. Mavi turli shlaplarimizni o'g'al qizlarimizga o'rtaq qalati mas keldi. Ma shepkalarimiz ma nusqaninki kichiklik ballarimizdan tatib keldigan nomerlari bor. Qaysi yoq tug'an bo'lsangiz cho'qim inkasrayni qoldirib qo'yinglar jiba qizlar. Endi sizlarga malikalarımızdan posun bilan paypaqlarini chiqarib berma, filmni seyretmay ko'ringlar. Taychama tayaqlayotgan qizlar ma'qul nusqadan avvalsanlar bo'ldi. Juma o'g'al qizlarimizga o'rtaq qalati mas keldi. Ma oqinbek chiroyli qalati chiqdi. Ma başqalarının yo'laydan tatib 8 sağcamlik ballarımızga mas keldigan holat bo'yicha chiqdi. Ko'ynaklarga moslashtirib turib kaydusanlar bo'ldi. Ba'zilari ma'no qo'shish oyoq nusqa holat bo'yicha chiqadiganlarim bor juma qizlar. Endi paypaq holat chiqadiganlarim bor. Ma qo'yib qimba qilin holat ketmaydi qizlar. Endi ma nusqalarimi turli holat bo'yicha chiqadigani. Ballarımızdan beshimi salqiy holat turdi. Mavi uzun holat bo'yicha chiqadigandan keyin 2 xil rang bo'yicha chiqdi. Ma günün bek chiroyli chiqadigan qizlar. Andan qizil ko'ynaklarni kiydirmoqchi bo'lsanglar, ma qizil nusqani o'ylasanlar bo'ldi. Qizlar ma ottoparasdan bek chiroyli qalay chiqadigan jumot. Andan mana o'xshash har xil rangliklar bor. Balarimizning kiyimlariga moslashtirib tanlasak bo'ldi. Ma ust tarafninki fade holat bo'yicha chiqdi jumot qizlar. Men fade holat bo'yicha chiqdigini bir tal paypaq oyog'i bilan birga chiqdi. Ma ustininki turli qalat bo'yicha chiqdi. Hamiz paypaq oyoq bilan birga chiqdi. Ranglar men chiroyli qalatda yozg'inbek mos keldi qizlar. Qaysi yoq tug'an bo'lsanglar cho'qim rasm tatvinkas rayni qoldirib qo'yishni unutmanglar. Ehtiyojinglar bo'lsa, ayrim xonimning izlanlar bo'ldi. Bu taq yangiliklarga ko'rishlik xayr xo'sh.